Sevgan qizimga 8 martga deb gul olib boruvdim. Boshqa mashinadan tushib ketdi. Siqilmang aka, bo'lib turadi. Nima his qilmayman? O'pishgan bo'lsa-chi? Oling mana gulingizni, aka, kerak emas. Sizga nima bo'ldi? Sevgan qizimga 8 martga deb gul olib boraman, mashinadan jahl qilib tushib ketyapti. Mana shu bola o'pishmabdi demak. Qayerga ketib qoldingiz? Qaytdingmi? Ha, qani gulim? Aka keldi. Gulni bering. Nima bo'ldi? Qaytibdi. Qalay, yaxshimi? Yo'q, yoqmadi menga bu gulingiz. Yoqmagan bo'lsa kerak emas. Maniki To'xtab yoqadi. turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Ha? Bitta ko'ring. Ke. Nima bo'lyapti? Ikkinchi liniya tushib qoldim. Baribir yoqmadi. Ey, bo'lmasa odam ovora qilmagin. To'xtab turing-da. Ha? Ha? Ko'tarmayapti. Бывший qizlaringizga berasiz.